Qorchi hamon yog'ardi, yog'ar edi gupillab. Yo'lni eshak boshladi, ot ergashdi likkillab. Chollarchi hamon yo'lda, suhbat o'sha edi. Biri dedi oqsoqol, kun botganga o'xshaydi. Yo'g'isa der biri ko'zdan qolib siz bir ko'l to'r chaqirim avvalga. Nahot yursak bir kun yo'l, qora qishda to'y qilmay, battar bo'lg'urnoq Koskov. Barcha g'arning asliyam eli sovuq edi-yov. Aytay desa iziga, belgi ham yo'q, iz ham yo'q. Qaltiraydi ikki chol, taskin ham yo'q, so'z ham yo'q. Ne bo'lsa ham topshirdik yaratganning o'ziga. Tavakkal deb ot boshin qayirdilar iziga. Tuman ichra dovdaraxt turar edi yaltirab. Tongga yaqin bir qishloqqa kirishdilar qaltirab. Joy so'raylik naryog'i, bir gap bo'lar oqsoqol. Qamchim bilan taqqa-tuq darvozani qoqdi chol. Izg'irincha izg'irdi, yeri ko'kda horgun tuz. Bir kampir chiqdi shu top, qo'lida xirafoni so'z. Boshladi titrab chol, halqumaga kelib chol. Bir kechaga bizlarga joy bersangiz yangajon. Qora quyun charxurib ko'z oldini tutardi. Kampir yoqqiroq kelib qonizini ko'tardi. Hoy sen boboy yer yutgur, iymoningdan kechdingmi? Aljiraysan yo to'ydan, araq-paraq ichdingmi? Alqisa shu ot yo'lni uy tomon burgan ekan. Cholchi o'z kampiridan joy so'rab turgan ekan. Qor yog'ardi bo'ralib, qolishmasdi dovuldan. To'yga aytib ketishdi shundoq qo'shni ovuldan.